Assalomu alaykum, hurmatli akalar, hurmatli obunachilar. Buqo'sh bozori, Chinoz mol bozorida bozorga o'tdik. Bugun 2025-28-iyun haftaning yakshanba kuni. Yedi buqalar yaqin video obzorimiz ketdi birgalikda. Olmaylar, assalomu alaykum. Buqamizni ko'ringlar, yoshga to'lgan. 10 oylik buqacha. Chinoz moli. Yeb ishga javob. Bo'ylari 1.10. Qo'shni mol sotyapmiz. Narx qanaqa narx? 16.8. Bozor 16.8 ga bermadinglar. O'z xasoros 17 ga ketadimi? 17 ga ketadi. Akalar o'zi mana. Ko'ringlar, buqa sog'lom, ob boqaman deganlarga Xudo xolasa sekin joyiga soladi mana. Buqamizni ko'ringlar. Do'stim, charchamang, savdoyingizni bersa, kuningiz xayrli o'tsin. Buqamiz sotildi, to'g'ri? Mayli, bugun sotildi, Xudo xolasa. 200 ga 23. Bu degani 22.8 ga baraka bo'ldi. Zo'r bo'pti-da. Taraja qo'yildimi yo'qmi? Yo'q, Taraja qo'yilmadi, oyoqda ketdi. Bo'yi 1.35, 1.40 bola. Boqma buqada bu. Boqish kerak. Narsa boqaman deganga rangi ola, tinig'idan so'ragan. Akalar, Chinozga kelaversa, Chinozga zo'rlar topib ketasizlar. Yaqinroq charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolaringiz kuninglar xayrli bo'lsin. Keyingilarchi do'stim? Hech xabarim yo'q. Yo'qda ham buqalarni bor. Yo, egasi yo'qmi yo'qni? Hay, savdolar bersin. Tog'a hormay, assalomu alaykum. Mana buqam sotilyapti, Xudo xolasa, akalar. Aka, narx qancha buni? 20? Tur. So'ros. 21 qildi. 21.5 ga bermadi, 24 so'ros. Qayerga bola? Yangi botdi buqasi, yeb ichiga javob bor. 1 yosh, 2 yosh. Yoshi. Bir yarim yashar buqa sotiladi. Toraja qo'yganmisiz? Chiqmagan toraja. 21 yangi berishmabdi, 24 so'rashyapti ekan. Buqa zo'r ekan lekin. O'zini joylari bersa buqa lekin zo'r ekan. Bo'ylari 1.20-1.30 atrofida. Bo'ylari ana ko'ring. Aka, savdolarni bersa, charchamanglar, kuninglar xayrli bo'lsin, sog' bo'ling. Teri qanlagana? Voyjon. Hormaylar, assalomu alaykum. Yoshga to'lgan to'lmagan? 8 oylik girib, o'zimizning jaydarimi? Gibrid aralashgan, to'g'ri. Jaydari gibrid aralashgan oq bosh, yeb ishlariga qayrim oldi. O'zimiz eski toshgan paxtani moli. Bo'ylari 1.10-1.20 atrofida. Yo'q, baland emas. Yeb ishiga javob, tana joni sog'. Narxi qanaqa bo'lyapti? 20.5 bor. Bozor 20.500 ga bermadinglar. O'zi 21 bo'lsa ketadi. Hurmatli akalar, buqash bozor buqalam boqaman deganlarga buqani ko'ringlar mana. Qo'sh qaytib turibdi, sog'lom buqa. Boqaman degan niyati borlar, nomer qoldiramizmi? Ayting. 97 lik 543 1676. Buqamiz sotiladi, kelib, ko'rib, yurgizib tekshirsangiz bo'ladi mana. Sog'lom buqa. Charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa kuninglar xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Shoxi ham ekan o'yganda, zakaza shoxini qarang. Burilgan ekan, rulgucha, malades ekan. Qayeri mol aka? O'zimiz Chinoz yalamani mol. Yeb ishlariga muammosi yo'q. Boqaman deganga zo'r bu. Ham uzun ekan, ha? Uzun buqa. Yoshga to'lgan. Gap bo'ldi mana. Bo'ylari 1.15, 1.20 chiqadi. 1.20 atrofida buqa sotiladi, oyoqlari baqvat boqadi mana. Aka, bunga qancha so'raysiz? 25 ga. 25 million so'raysiz, kami bor. Qo'rqan ko'rsanglar. O'zimiz jaydari lekin tozasidan. Eti zo'r. Jaydarni ham tozasi bo'ladi. Jaydarni ham jaykasi bo'ladi-da. O'ta xapasi bo'ladi. Lekin bu yaxshi. Boqaman degan bo'ylari anaqa. Yem yemagan. Hali yem yemagan. Ozgina boqsa, xudo o'zgarish boshlaydi. Qo'llarini qilib, cho'miltirib, bitta boqsa, xudo xolasa 6 oyda bir qopil qo'yasiz, to'g'rimi? Bozor qancha qildi? Bozor 20. 20 ga bermadingiz. 21 bo'lsa ketadimi? Yana qo'shish kerak. Okalar, buqa olaman deganlar adashmishlar, ko'ringlar, sog'lom buqa. Ko'ringlar.
buqa boqaman akalarimizga qiziqqanlarga mana shu buqani ko'rib nomer qoldiramiz do'stim. 88. 88lik 878 878 06 06 80 ismingiz kim? Otabek. Otabek aka Qo'chqazda hurmatli akalar, shu buqani egasi bo'lib xudo xohlasa ko'rib, yurgizib tekshirib o'raylik, muammosi yo'q mana. Yosh buqa. Yosh. Xudo xohlasa olib boqaman deganida telefon qilinglar. Charchamanglar, sog' bo'ling, savdoyingizni bersin do'stim. Kuningiz xayrli o'tsin. Mana. Akam do'stlar. Charchamanglar. Assalomu alaykum aka. Hurmatli akalar, mana o'sha mashhur akamiz Baxtiyor aka buqashunos. Xohlagan buqani yoshida mana 4 ta buqa kelgan akamiz bildi. 4 ta buqa. Ko'ringlar. Buqani zo'rlari, jaydarlari zo'ri mana Chinoz bozorida. Chinoz sirlari Yangiyo'lda faoliyat yuritgan akamiz. 14 dan kami bor. 14 million so'mdan kami bor. Assalomu alaykum. Mana ko'ringlar. Bo'ylari 1 metr bormi? 1 metr atrofida. 1 metr atrofida. Bozor qancha qildi? Bozor 13 dan. 13 dan quvvat bermaymiz. 13 dan bir joyda qilyapti. Suyuq. 4 tasi bir joyda. Ozgina qo'yib sotyapmiz. Ozgina qo'yib sotiladigan bu qo'yga mana Chinoz mol bozoriga kelasizlar, vaqtida uchrashasizlar. Telefon bilan ishlatib o'tamizmi? O'sha eski nomer 93lik. 93lik 218 46 23. 318 46 23. Vaqtida telefon 24 soat ishlaydi. Telefon qilasiz, dastlabki ham yo'l qo'ygan. Dastlabki ham yo'l qo'ygan. Kelishsanglar bo'ldi. Ishlarni sanaydi, kelishuv bo'ladi, olib ketiladi. Mana qolaman akalarimizga buqaga bemalol aloqa qilsanglar bo'ladi, akamiz o'zlariga. Ko'ringlar. Bakamlar. Baxtlarga charchamang, sog' bo'ling, savdoyingizni bersa kuningiz xayrli o'tsin. Buqa sotildi akalar. 14 million 700 ming bo'ldi buqamiz. Bo'yi 91 atrofida 14 million 700. Mana. Gap yo'q. Olmaylar aka, charchamaysizlarmi? Olgan ham sotgan ham baraka topsin. Assalomu alaykum xonimlar. Buqa sotilyapti. Buqamizni bo'yi qancha aka? 1.20 bormi? Bor. Yebishlarga javob beradi. Yebishga javob. Qanaqadan so'raganlar? Kelajagiga bor buqa. 10 oylik buzoqcha. 10 oylik buzoqcha xudo xolasa. Qancha so'rasa aka bunga? 18,5 so'rayapti. 18,5 so'rasa kami bor. Kami bor. Hurmatli qiziqqanlar, buqa boqaman deganlarga qanaqadan? Orqalarini olib ko'rsatadi. Aka. Ayriman egasi bor. Aka, jaydari bo'lgan bilan jaydarni har xil bo'ladi aka. Tiniqlari mana. To'g'rimi? Jaydarni ikki xil bo'ladi aka. Biri jaydarni jaykasi bor. Umuman jaydarni bilbili. Sigir onasi yaxshi sigir qo'ygan. Sizga to'ygan. 18,5 kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 17 qilyapti. Ozgina qo'ysa ketadi. Xudo xolasa. Qiziqqan nomer qoldiramiz. Qoldiraveramiz ayting. 99lik 866 866 6840. 6840. Aloqaga chiqsa, Aloqa chiqasizlar akalar, mana shu buqani egasi bo'lasizlar. kanaldan chiqsa. Mana akamiz o'zi mana. Charchamanglar, sog' bo'linglar, savdoyingiz bersa kuningiz xayrli o'tsin. Chinozdek vaqt chempion deydi. Assalomu alaykum xonimlar. Buqani tiniqlari keldi, to'qoli keldi aka mana. Xudo xolasa. Aka yoshiga to'lgan. Yoshiga to'lgan qo'yishga. Yebishlarga javob bor. Javob mana 100 Taroziga qo'yilmagan. qo'yadi. Nima qilsa? Olaman degan taroziga qo'yib beriladi. Narxi qanaqa bor? 60 dan qo'yib beradi. 60 dan taroziga qo'yiladi buqamiz, muammosi yo'q. Okalar savdo qiladi yo'qda? Bo'ldi. Oyoqdasi. Tog'am. Oyoqda nech pul 25 so'rayapti. Oyoqda 20 so'rayapti, taroziga 60 dan so'rayapti, kami bor ikkalasida ham. Siyla berishadi. Hurmatli akalar, narxini eshitib qo'rqib ketmanglar. Chinozdan mol arzon. Arzon. Kelsanglar, maza qilasizlar kelsanglar. Xudo xolasa ko'rib, tanlab yurgizib olasizlar. Bo'ynlari yo'q mana aka. Mana. Molning uy ko'rinishlari dahshat. Bo'yi qancha aka? Bo'yi qancha? 1.20 1.30 atrofida. Tirik vazni-chi? Tirik vazni. 400 kg atrofida quyuq suyu. Minus bilan. Mana ko'ringlar akalar. Olaman akalar, Chinozga kelaveringlar. Chinoz mol bozorida yirik buqalar olib ketaverasizlar. Puli ham arzon, o'zi ham arzon. Narxi ham arzon. Savdo bo'lyaptimi?
Bu savdoni olamiz. Savdolarni bersin. Bo'ldi, charchamaylar aka. Assalomu alaykum, hormaylar. Jaydarni to'das. Qayeri mol aka? Shu yerda mol ana, o'zim Sirdaryo mol. Sirdaryo Jibik, o zapravka. Ha. Mana ko'ringlar, akalar. Yeb ichiga Yebichar yaxshi, yebichar. javob bor. Yoshiga to'lgan. Endi to'lgan. Keyin to'lgan. 21 kami bor. Yaqin tug'ilgan kuni bo'ldi. Mana egasi. Mana shu bolalar birga kelishgan ekan, malades, malades. Aka narx qanaqa bo'lyapti? 19-18 yarim qilyapti. 19-18 yarim savdo bo'ldi. O'zi qancha so'rayapsiz? 21 so'rayapti. 21 so'rashyapti, kami bor. Bor kam. Ko'rib, yurgizib tekshirsa bo'ladi. Yebichar yaxshi. Boqma bu qo'yganda boqaman degan. Ha, Dalaniki. Qiziqqanlarga shu buqani olaman degan niyati bo'lsa, nomer qoldiramizmi? Yo'q, qo'yavering, sotaveraman. Klient naqdmi? Bo'ldi. Charchamaylar, sog' bo'ling, savdoingiz bo'lsa, kuningiz xayrli bo'lsin. Charchamang. Assalomu alaykum, hormay aka. Yosh buqacha. Yoshiga to'lgan-a? Gapi, yeb ishlari? Gap bo'lsin kunmas. Boqish kerak faqat. Qayerda moli? Chinozi mol. Ko'ringlar. Bo'ylari 1.10, bora 1 metr 1.10 atrofida. Boqma buqa. Tog'a bunga qancha so'rayapsiz? 17 so'rayapman. Kami bor. 15 million 300 qilishyapti. Buqamizga 17 so'ralyapti. 15 yuzga bermayapsiz. 15 million 300 ga bermayman. Bermadingiz. Ozgina qo'sa ketadi. Mana ko'ringlar, joylari o'zimiz. Qiziqqanlarga bu qolaman degan nomer qoldiramizmi, telefon raqamingizni? 107lik 99lik 307 307 1860 1862 aloqasi. Ismingiz kim, tog'a? Muzaffar. Muzaffar tog'a aloqasizlar. Mana shu buqani xudo xohlasa egasi bo'lasizlar. Ko'rib, yurgizib tekshirsa, to'g'rimi tog'a? Tekshirib berma, tekshirib ayb nuqsoni yo'q. Tog'ani o'zaman. Charchamay, sog' bo'ling, savdoingizni bersa, kuningiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hormaylar. Jaydar Mesli buqamiz. Toza jaydar sana keldi, lekin buqa. Qayeri mol aka? Sirdaryodan kelishdi. Boqaman deganga yetalama, 1 yil yarim yetalasa, o'zgarish zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Necha oylik bu? 7 oylik atrofida. Yeb ishlariga javob bor. Do'stim, bunga qancha so'rayapsiz narx-navosi? Bozor shu 9 qildi. Malades. Bo'yi ham 80-90 bora. Chiqib qoladi. 9 ga bermadinglar. Ozgina qo'shish kerak. Qancha? 100 qo'shsa. Mana shunga 100 qo'shsa ketar ekan, mana. Shu buqamiz 100 qo'shsa ketadi mana, sotiladi. Charchamaylar, savdolarni bersin. Sog' bo'ling, do'stlar, kuningiz xayrli bo'lsin, sog' bo'ling.